o'zbekiston musulmonlar idorasi huzuridagi vaqf xayriya jamoat fondining jizzax viloyat filiali tomonidan yana bir savobli ishga qo'l urildi ya'ni viloyatimizning barcha shahar va tumanlardagi ijtimoiy ko'makka muhtoj boquvchisini yo'qotgan hamda kam ta'minlangan oilalarga zakot oziq ovqat mahsulotlari tarqatildi hozir shu haqda bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vasalotu wa vassalam alaulllh ammabad hamdimiz alloh subhanau va taologa bo'lsin durodu salovat shariflarimiz janob rasul akram sallallohu alayhi vasallamga bo'lsin musulmonlar idorasi huzuridagi vaqf xayriya jamoat fondining zakot xayri ehson mana shunday hisob raqamlariga homiylar tomonidan boy sahiy insonlar tomonidan tushgan xayri ehson zakot uh, pullari evaziga g'amxo'r bo'lalik aksiyasi doirasida respublikamiz bo'ylab mana har bir viloyatda tadbirlar uyushtirildi jumladan bizni jizzax viloyati filialimiz tomonidan ham jizzax viloyatidagi kam ta'minlangan boquvchisini yo'qotgan nogironligi bor mana shunday yuzta xonadonga oziq ovqat mahsulotlari tarqatildi mana hozir biz g'allarol tumanida kam ta'minlangan boquvchisini yo'qotgan fuqarolarni o'ttiz nafar oilasiga tashrif buyurib mana shunday oziq ovqat mahsulotlarini tarqatdik boy insonlar sahiy homiylarimiz tomonidan tushadigan hayriya ehsonlar yanada ko'proq tushsa yana ham ko'proq mana shunday hayriy ehsonlar tadbirlari uyushtiriladi yolg'iz onaman men ham ikkita qizim bor ikkalasi ham uzalib ketgan o'zim yolg'iz yashayman vaqf xayriya fondi jizzax filialining xodimlariga mingdan bir rahmat aytaman ular mana shunchalik xalqni g'amini yeb xalqni mana shu kam ta'minlangan qatlamlarini yo'qlab kelayotganliklari buning o'zi ham katta bir savob prezidentimizga ham rahmat mana shunchalik xalqni g'amini yeb mana shunaqa fondlar ochyapti har kim nimalarga qo'ldan kelgancha yordam qilyapti yordam qilayotgan kishilarga birga ming bersin aylan